Gentra bir iki sinonimiz tayyor bo'ldi. Transformer dizayn. Moshinamiz odam ko'rinishi. Chetini amerikanga qilib berdi. Duhkan takni qilib berdi. Amerikanga o'xshab yonadigan qilib. Arada oldi qismi matte black'ga bo'yalgan. Matte black'dan ham idealni chiqqan. Bu transformer bir iki sinon. Bu taraf faramızı. Bu xolis idealni chiqdi fari. Ko'chaning ortishi, nastroykalarni ham qilib berganmiz mashinada. Bu klientimizga salon asishini ham qilib bergan edik. Bundan oldingi postada qo'yilyotdi. Xo'sh, mana ko'chaning ortishi. Mashinani chiqaramiz hozir. Qorong'i joy. Nastroykani ko'taramiz endi. Shunda nastroykasi Hamilton effektli linzalarimizdan bo'lib. Shu bu yerda shopper taraf kelib, bu yoq taraf balandroq turadi. Shu yo'l chetida zinak odamlarni bemalol ko'rish uchun hozir nastroykani sal pastroq turib qo'yamiz. Idealni vargatimiz. Ro'tganingizda idealni chiqdi fari. Kimga shuna xizmat kerak bo'lsa murojaat qilasizlar. Hamma mashinani qo'yib beramiz. Bu B2 sinonlarimizdan, buni bilet variantlari ham bor. Nastroykalar mashinaga idealni ishlaydi. Tepa pastda hammasi. Mana nastroykalar ishlash. Pastga turamiz, eng pastda boramiz. Endi yana ko'taramiz. Video ham chiroyli chiqdi mashinalar. Shu transformer bo'lganiga chetdagi do'xkan takning poworotlar bilan zo'r edi. Bemalol murojaat qilasizlar, narxini kelishtirib qilib beramiz. Sizlarni tuning sentrimizda kutib qolamiz.